jungle. Didolishib turganimizdan benihoya xursandmiz. Demak, sizlar bugun ushbu fayzli darxonaga qadam ranjida aylar ekanmiz. Kechamiz fayziga fayz qo'shib. Qarang, vaqt yonog'ida yondirib, vaqt tomonida bot-bot suzib turgan sevgi sarhadlarga ilk qadamini tashlab turgan do'stlarjon hamda maqli oylarni muborak bo'lib etish uchun, qutlash uchun chin dildan aynı guruhumuz a'zolari nomidan. Ama albatta bugün Mahliyoxonni yo'llarda kela olmagan. Ming bitta afsus dillarda tirnab, sog'inchdan alangalik salom. Eng shirin kalomlarni yo'llagan Rossiya Federatsiyasi Sankt-Peterburg shahridan akajonlari Farruh akamizni tabrigini yetkazishga oshiqayapmiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. İltijomiz shu onlar yetib borsin Xudoga. Hayotdan tafuq qizor, baxtli 2 yosh. Sevgisiga bir umr axtli bo'lsin 2 yosh. Bir-birlarga sevib suyunib, shirinda shakar farzandlarni ko'rsinlar. Dini diyonatda odob va axloqda benazir farzandlarni voyaga yetkazib, muhabbat afsonalari tillarda doston bo'lsin deya Farruh aka eng shirin tilaklarni siz uchun tilaklar. Sog'likni taxti dunyoni baxti hamroh bo'lsin. Bugun yonog'i baxtdan yonib turibdi. Oila degan muqaddas dargohga qadam ranjida aylar ekan Dostonjon, kuyov bo'lam. Sizdan bir kichkina iltimosim. Otasini tafti, onasini mehrini sizda ko'rsin. Baxt deb atalmish ushbu qurgan qasringizda saroylarga aylansin u. Saroylarni eng go'zal malikasi Mahliyoxon singlim bo'lsin. Axir tomirda qonim bir, tikon kirsa jonim bir. Bitta jonimiz, bitta qonimiz. Mahliyoxon, jigarim, kechirgin musofir akangni yoningda tura olmagan uchun. Lekin hayotimda o'rning bo'lakchi. Mehr, muhabbat oqibatimiz bardavom bo'lsin. Tirgak bo'lding yurgan yo'limga. O'rnak bo'lding har bir ishimga, yaxshi kunda, yomon kunimda menga juda kerak bo'lding singil jonim, yaratgan baxtingni bekam ko'z yetkazsin, bekam ko'z qilsin deya niyatlar qildilar. Asli oila aslida muqaddas dargoh. Poklar qadam qo'yar ostonasiga, mening taqdirlarni bog'laydi nikoh, umrin yozib qo'yib peshonasiga. Qo'llarga taqilgan tilla uzuklar tatuv yashashingning sirli muhridir. Dunyoni allalar oltin beshiklar ota-onaning mehri baxtidir. Bosh degan muhtaram aziz mehmonjonlar, agar qo'linglar bo'sh bo'lsa, Dostonjon hamda Mahliyo oilalarining birinchi farzandi o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, solihu soliha, mu'mina mu'mina qoriyu qoriyalar bo'lsin, Qur'onni yod olsin, yosin o'qib tushursin bobolari izidan borguvchi iz, ot o'rnini bosuvchi toylar bo'lsin degan bo'lsanglar, bitta gulduros samimiy qarsaga ilana qarslatib qo'yinglar. Keling, yoniga borib rasmanimni
Qo'riboy ishimizni Farruh aka iltimos qildilar. Sankt-Peterburgdan alangalik salonni barcha do'st, yor, qadrdon qarindoshlar tomon yo'llab qolgan ekanlar. Xudo qarindoshlar bilan rishtamiz bir umrga ming yilchiligi bo'lsin deya niyatlar bildirdilar. Inshaalloh ularni ham yaratgan Allohim panohida asrasin. Oldinga tengi vaqtingizni olib qo'ydik. Ming bor uzr so'raymiz. Har birlarga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat tilar ekanmiz. Sizningizga faqat yaxshi kunlarda vidolashni Allohim nasib etsin. Barcha to'yimizga xizmat qilgan san'at ahliga ham minnatdorchilik bildirar ekanmiz. Aynan so'z ustasi Maqsudbek akamizga ham martabalari ulug'. Yana kirib kelayotgan ustozlar bayrami qutlug' bo'lsin deya niyatlar qilib qolamiz. Shunday ekan azizlarim, siz bilan xayrlashmaymiz. Eng chiroyli rahmat va tashakkurni ajoyib so'z ustasi Maqsudbek akamizga bildirar ekanmiz. Bitta samimiy qarsagilarni qarshilab qo'yamiz. Merhamet, bugün hakikaten bir çırağıydı, güzel gün. Kıya bulan kelin acılayım, kursan basın, bugün basınır yine. Min kilometreden tırıp, sizlerini oradanlarız. Şuna hangi faiz güzellik afgin ediyor? Biz Karsay çaldığımız, bugün de nasıl Karsay çaldık? Koyaslar az mihman canlar. İlyas, canım. Ben nazarımda bugün raksat bir dergi olsun aslında. Kıya bulan kelin aynı tabirler için dağrıya tasarım yürge nasıl mihmalarımız aynı yengemle dağrı kurulan bu adına tutursan acab emas. Kelin de ayağın Allah'a bana şu dağrıya takdir kılamız. Bakamak kelin ayası dağrıda bu sengiz kelin. Siz de sayap hayatıymazdır sengiz. Ezingizden güller bunlar yürüsengiz ağlam yanışladı. Bir bak yürüsengiz natafat sahibine aziz analar iltica kılarız. Daim sağ olun. Kaskenden